turli qiyinchiliklarga duch kelib, har xil sinovlar bilan imtihon qilinamiz. Ba'zilarimiz bundan sabr va qanoat, insof va adolat hamrohligida yorug' yuz bilan o'tsak, boshqalarimiz bu vaziyat qarshisida ojizlik ham qilamiz. Aslida komil inson bunday damlarda o'z e'tiqodida mustahkam turib, to'siqlar oldida bosh egmasdan solih amallarida bardavom bo'lishi lozim. Inson tabiatga xos bo'lgan ba'zi qusurlar: jahlni jilovlay olmaslik, shoshma-shosharlik, havoi nafsga ergashish oqibatida xato qilib qo'yganda tavba eshigini taqillatishimiz shart. O'z gunohimizga chin dildan pushaymon bo'lib, o'zgalarni bunday xatti-harakatlardan qaytishga undash borasida dinimizda ko'plab ko'rsatmalar, tavsiyalar, bandu nasihatlar mavjud. Yaratgan bandalarni qaytargan narsalardan tiyilgan, bir marta qilgan noto'g'ri ishini ortiq takrorlamagan kishining ayblari kechirilishiga hamisha umid bor. Negaki Alloh rahimli va mehribon zotdir. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum. Ziyo media markazining O'zbekiston telekanali orqali efirga uzatilayotgan E'tiqod mustahkamligi yo'lida rukni ostidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni yana efirda. Muqaddas dinimizda gunohdan astoydil qilingan tavbaning qabul bo'lishligi borasida ko'plab oyat va hadislar kelgan. Qur'oni Karimning Niso surasidagi 110-11 oyatlarini tafsirchi olimlarimiz shunday sharhlashadi: Kimda kim biror yomon ish qilsa yoki o'z joniga jabr qilsa, so'ngra Allohdan kechirim so'rasa, Allohning qanchalik kechiruvchan va rahimli ekanini idrok etadi. Har kim gunoh qilsa, faqat o'zining zarariga qilgan bo'lar. Alloh bilim va hikmat sohibidir. Ushbu oyatlar Alloh subhanahu va taoloning gunohkor bandalariga marhamati va fazlu karamidan xabar beradi. Ammo qilayotgan ishining xato ekaniga amin bo'lsa-da, uni tark etmagan, zohirida pushaymonlik izhor qilib, botinida egrilikka moyil bo'lgan kimsalarga Alloh rahmat nazari bilan qaramasligini hamisha yodda tutishimiz zarur. Aslida yaratganning biz bandalarga sodir etgan xatoimiz uchun imkon sifatida bergan bu ulug' fazlini bir ne'mat sifatida qabul qilishimiz ayni saodatdir. Shu bois bugungi ko'rsatuvimizda siz azizlar bilan tavba va uning xosiyati haqida suhbatlashishni niyat qildik. Kim zulmidan keyin tavba etsa va amali solih qilsa, Alloh albatta tavbasini qabul qiladir. Shubhasiz Alloh mag'firatli va rahimli zotdir. Maida surasi 39-oyat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salatu wa salamu ala rasulihi Muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Günah, deylik zahar bo'lsa, tavba shu zaharning kesuvchi dorasidir. Musulmon inson ayniqsa, qilgan tavbasida o'sha gunohga qaytib qadam qo'ymaslik azmi. Umuman qaytmayman bu yo'lga. Qaytmayman bu gunohni bajarmayman. Mana shu gunohga oboradigan, gunohga sababchi bo'ladigan yo'llardan ham aylanib o'tishlikka azmi qaror qilish tavbaning qabul bo'lishiga sabab bo'luvchi omillardan bittasi. Ustozlarimizdan birlaridan so'radilar: Ustoz, qanday duo ijobat bo'lmaydi? Qanday tavba Allohning huzuriga qabul bo'lmaydi? Ustoz hikmat bilan javob berdilar:
Allah'ın huzuruna kılınmayan dua, kılınmayan iltica, kılınmayan tavba kabul olmaydı dediler. Tavbanın her kandayı türü Allah'ın huzurunda kabul buladı. Tavbanın üçte haleti. Birincisi halislik. Halis Allah için tavba kılış. İkincisi şu tavbası da kayıtıp şu günahı yol koymasızlık ki azmı karar kılış. Üçüncisi sadık duruş. Buldu. Umurbat bu yolge kayıtmayayım ben. Umurbat bu işe kayıtıp yol koymayayım ben. Deyiş bilen tavbayı nasıl hasıl buladı? İnsanın kalbi poklanadı, ruhiyeti bu narsada manevi azuq aladı. Ruhi yüksek maneviyatga ega bo'lgan, kamoli mu'minlik sifatiga ega bo'lgan mu'min dünya hayotida 600 yillar, 1000 yillar tillarda doston bo'ladi. Alloh taoloning huzurida anhorlari bor, taglardan anhorlar oqib o'tuvchi jannatlarga dohil bo'ladi. Ey iman keltirganlar, Allohga xolis tavba qilinglar. Shoyatki Robbingiz gunohlaringizni yuvsa va sizni daraxtlari ostidan anhorlar oqib turgan jannatlarga kiritsa. Tahrim surasi 8-oyat. Bayhaqi va Ibn Asokirlardan rivoyat qilingan xabarda gunohdan tavba qiluvchi xuddi gunohi yo'qdekdir. Gunohiga istighfor aytib turib, uni davom ettiravergan Robbisini masxara qilganidekdir deyiladi. Tili bilan istighfor aytgan odam ma'noni qalbdan ham mulohaza qilmasa, unga bu ishdan biror naf yo'qdir. Agar bunga qodir bo'lmasa, istighfor aytishni tili bilan davom ettirib, qalbi bilan mulohaza qilishga urinadi. Qilmishidan ham tili, ham dili bilan pushaymon bo'lgan odam tavba qilib, ortiq bu yo'lga qaytmaslikka qaror qilgan kishi Alloh taolaning marhamatidan umid qilsa bo'ladi. Allomalar tavba e'tirof, nadomat va gunohdan uzilib chiqishdir deydilar. Ulug' imom Abu Xomid G'azzoliy esa tavbaning bugun, kelajak, o'tmishga bog'liq jihatlari bor. Mahbubdan to'suvchi gunohlarni bugun tark qilyapsan. Mahbubdan ayiruvchi gunohlarga kelgusida minbat qaytmaslikka azm etding. Shu azm o'tmishdagi xatolarning o'nglanishiga umid uyg'otadi. Bu yaxshiliklarning avvali ilmdir. Ilm deyilganda iymon va yaqin, ya'ni haqiqiy bilish nazarda tutilyapti. Gunohlarning dozaqdan tinimsiz esib turadigan, badallarda ilmi teshik qilib yuboradigan samum shamoli yangi halokatli ekanini tasdiqlash iymondir. Bu tasdiqni ta'kidlab, shubhalardan butkul xalos bo'lish va tasdiqning qalbini to'la egallashi esa yaqindir deydi. Bir musulmon kishi bilmasdan gunoh ishni qilib yursa-yu, keyin o'sha ishning xato ekanligini bilib tavba qilsa, ya'ni chin ko'ngildan nadomat qilib, o'sha ishni qaytib qilmaslikka ahd paymon etsa, bilmasdan qilgan avvalgi gunohlari yuvilib ketar ekan. Xolis tavba eshigining ochiqligi Allohning bandalariga marhamati kengligidan dalolatdir. Bugun bilib bilmay yoki biror tasodif tufayli xato qildingizmi? Tavba qilishga shoshiling. Yaxshiliklaringizni ko'paytiring. Alloh taoloning marhamatiga va rahmatiga sazovor bo'lishdan hech qachon umid uzmang. Hazrat Umardan tavba-i nasuh nima deb so'ralganda, u kishi kishining yomon ishiga tavba qilib, so'ng unga abadiy qaytmasligidir deb javob bergan ekanlar. Demak, haqiqiy tavba kishining qilgan xatosidan pushaymon bo'lib, undan abadiy yiroqlashishi ekan. Tavba aslida qanday qilinadi? Yoki tavba qildim deyishning o'zi bilan gunohlar mag'firat etiladimi? Tavba qilish gunohga afsus nadomat chekish bilan boshlanadi. So'ng o'sha gunohni qaytarmaslikka dilda qattiq ahd qilinadi. Keyin bu ahd tilda tasdiqlanadi. Tavbaning haqiqiy yoki soxta ekanligi uning e'lonidan keyingi amalda bilinadi. Agar tavba qildim deya gunohlariga iqror bo'lgan, afsus chekkan kishining keyingi amallari solih, yaxshi bo'lsa, uning tavbasi haqiqiy. Aksincha, yomon ishlarida bardavom bo'lsa, tavbasi soxta bo'ladi. Chunki gunoh ham faqat niyat emas, balki qilingan amaldir. Shunday ekan, tavba ham amalsiz bo'lmaydi. Tavbaning iqrori bo'lgan istighfor to'g'risida juda ham ko'plab hadis va rivoyatlar uchraydi. Shunday go'zal rivoyatlardan biri quyidagicha. Kunlardan bir kun Hazrat Hasan Basri rahmatullohi alayh bir guruh kishilar bilan suhbatlashib turganlarida bir kishi qurg'oqchilikdan shikoyat qildi.
Şunda Hazret, unga istiğfarını köpeytiringlar deyip cevap kıldılar. Şunda yana bir kişi kambag'allikdan, boshqasi farzandsizlikdan şikoyat qildi. Hazret Hasan Basri rahmatullah aleyh, ularga ham istiğfar aytinglar deyip cevap kıldılar. Suhbatdoshlardan biri Robi ibn Subayh ajablanib, "Ey Hazret, sizga turli kişiler, turli xil savollar berishdi. Siz esa barchasiga bir xil, ya'ni istiğfar aytinglar deb javob qildingiz. Buni boisi ne?" deb savol berdi. Hazrat Hasan Basri bunga quyidagicha javob berdilar. "Robbingizdan mag'firat so'rang. Albatta u g'affordir." dedim. "Shunda ustingizdan yomg'irni mo'l ko'l qilib yuboradir. Sizlarga mol-mulk, bola-chaqa ila madad beradir va sizlarga bog'roqlar qilib berur hamda anhorlar qilib beradir." degan Nuh surasini 10, 11 va 12 oyatlarini o'qishlik bilan javob qaytargan ekanlar. Nuh surasining 10, 11 va 12 oyatlari bo'lgan bu so'zlarda tavba, uning tasdig'i bo'lgan istig'for va rizqlarning bir-biriga bog'liq ekanligiga ishora qilingan. Har bir mo'min musulmon kishi vaqtni ulkan bir xazina deb bilmog'i. O'tayotgan vaqtning hech bir lahzasiga beparvo bo'lmay, har ishni o'ziga munosib vaqtga taqsimlashga ahamiyat bermog'i lozim. Umri davomida turli sinovlarga duch kelgan, hayot imtihonlarida sinalgan inson gohida yanglish qadam bosish, to'g'ri va egrining o'rtasida noto'g'ri tanlov qilib qo'yishi ham bor gap. Ana shunday holatda qilgan ishidan nadomat chekib, pushaymonlik yo'lini tutgan inson astoydil tavba qilmoq lozimdir. Mo'min kishining haqiqiy tavbasi qilib turgan gunohidan darhol cheklanishi, umrining oxirigacha gunoh qilmaslikka azmu qaror qilishi hamda avvalgi gunohlarga kafforat bo'ladigan solih amallarni qilishi va ibodatlarning qazolarining bajarishi, zulm qilgan kishilardan kechirim so'rab, ularni rozi qilishi bilan bo'ladi. Demak, tavba muhim axloqiy omildir. Kimki uni kechga sursa, insoniy fazilatlardan mahrum bo'ladi. Kimki unga shoshilsa, o'zini isloq qilgan holda yomonlikni tugatishda katta kuchga ega bo'ladi. Tavba shunday og'riqki, u bekor o'tayotgan umrni his qilish, Allohning g'azabi ostida zoyi bo'layotgan bebaho ne'mat, o'tgan va o'tayotgan kunlarni o'ylab nadomat yoshini to'kishdir. Dar haqiqat, o'tgan xatodan pushaymon bo'lib, g'amga botish musulmon uchun vojibdir. Bu hol tavbaning ruhi, o'nglanish u bilan kamolga yetadi. Muqaddas dinimizda tavba kishilarning o'z-o'zini tarbiyalash vositasi sifatida e'tirof etiladi. U ulkan axloqiy tushuncha bo'lib, unda nadomat, o'zgarish va yaxshilikka o'tish xislatlari birlashib ketadi. Tavbaning o'ziga xos foydalari ham bo'lib, u Alloh taoloning muhabbati va rizosining sababchisidir. Tavba o'z egasi uchun Yaratganning keng rahmatidir. Shuning bilan birga tavba tanglik va g'amning chekinishiga ham sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan bir hadisda ya ayyuhan nasu tubu ilallohi vastagfiruhu va inni laastagfiruhu kulla yawmin 100 marra. Ey insonlar, Allohga tavba qilinglar va unga istig'for aytinglar.
Albatta men Alloh taologa har kuni 100 marta istig'for aytaman deb marhamat qildilar. Bu hadis sharifni büyük bobo kalonimiz muhaddis İmam Buxoriy o'zlarining Siyarul Kabir asarlarida zikr qilganligi ham bu hadisning ahamiyatiga dalolat qiladi. Mana shu hadis sharifda inson qalbini o'sha umumiy manfaatlarga burib olishiga, o'zini va o'zgalarni faqatgina yaxshilik atrofida jamlashga harakat qilishligi mana shu hadisdan uqtiriladigan vazifadir. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mana shu hadislarni marhamat qilayotganlarda bu zikr va tavba, istig'for qalb ishidir. Demak, mana shu qalb tavba bilan, istig'for bilan mashg'ul bo'lganda, demak, qalb faqatgina xayrxoh bo'ladi. Insonning qalbi qachonki insonlarning aqliga keladigan, insonlarni tentiratadigan har xil holatlardan xoli bo'lsa va inson o'ziga kerakli va keraksiz narsalarning izidan havoyi nafsiga ergashib yuguravermasa, u demak Alloh taolo yaratgan mukarram inson olarak jamiyatning bir foydali a'zosiga aylanadi. Inson tavbani o'ziga doim hamkor qilmoqligi bu zaruriy bir xislat ekanligi mana shu hadisda uqtirilmoqda. Demak, inson avvalo bütün dünyanın bir Alloh taolaning yer yuzidagi xalifasi olarak, u hatto ob-havo uchun ham, nabatotlar uchun ham, hayvonotlar uchun ham, hatto jamoatlar uchun ham mas'ul olarak yaratilgan ekan. Demak, inson mana shu vazifasiga yaroqli va mana shu vazifasiga undaydigan ishlar bilan shug'ullanishiga mana shu payg'ambarimizning hadislarida ta'kidlanyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shu joyda yana bir narsani e'tiborga olishimiz kerakki, "Ey insonlar" deb boshladilar. Ya'ni bu insonlar ko'pchilikni ifoda qiladi. Ya'ni bu insonlar erkaklarni ham, ayollarni ham, kattalarni ham, kichiklarni ham, barchani birdek o'z ichiga qamrab oladi. Demak, har bir inson bolasi o'zining yaratuvchisiga tavba qilar ekan, bu tavba oqibatida u o'zining Robbining yaratgan mahluqotlariga moyil va ularga hamdard bo'ladi. Demak, mana shu hadisda qalbga buyurilgan ishda Alloh taolo payg'ambarining tilida insonga tavba qilishni buyurgan bo'lsa, bu tavbaning oqibati inson yer yuzini isloq qilishligi va jamiyatdagi insonlar uchun va butun borliq uchun kerakli ishlarni qilishligiga bu bir chaqiriq deb tushunishimiz to'g'ri bo'ladi. Va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ishning ahamiyatiga dalolat qilib, o'zlarining muhtaram shaxsiyatlarini ham qo'shdilarki, men ham Alloh taologa 100 marta tavba qilaman. Vaholanki Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambarning o'tgan va kelajak gunohlari kechirilganligi haqida xabar berilgan bo'lsa ham, payg'ambarimiz biz insoniyatlarni mana shu yaxshi ishga undayotganlarda o'zlarining ham mana shu ishni qilishliklarini bayon qilib o'tdilar. Endi mana shu joyda raqamga ham bir e'tibor beradigan bo'lsak, bu raqam ko'plik ma'nosidadir. Bu aynan bir shu raqam bilan to'xtab qolishlik, shuni bir muddat tayin qilib olib, mana shu vaqtda shu ishni tugatib olib, 100 marta aytib olib tugallanadigan ish emas, balki inson modomiki nafas olayotgan ekan, mana shu tavba bilan nafas oladigan bo'lsa, unga go'yoyinki bir ma'naviy quvvat bo'ladi. Tavbaning oqibatida qalb xotirjam bo'ladi. Qalb xotirjam bo'lsa, butun inson tanasi xotirjam bo'ladi. Va xotirjam tanada, xotirjam ongda, xotirjam aqlda esa faqat yaxshi narsalar shakllanadi, rivojlanadi. Alloh taolo Oli Imron surasining 89-oyatida biz bandalarga marhamat qilib shunday deydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ صدق الله العظيم مگر شوندان سونگ توبه قلب یخش عمل قلگوچلر بولسه بس الله تعالی مغفرت قلگوچه رحمدی ذات دار اشبو آیتتن کورن تروبت کی توبه ایشین آچقلیگه بز بندلرگه الله تعالینگ رحمتدن درک برده آجز بندلر بعضده بلب Ba'zida bilmasdan gunohga qo'l uradilar. O'zlariga kelganlardan so'ng qilgan ishlariga tavba qilib, ushbu qilgan gunohlariga qaytmasalar, mana shu bandaning haqiqiy tavbasi hisoblanadi. Lekin tavba qilishlik faqat og'iz bilan yoki dildan o'tkazishlik bilan emas, balki haqiqiy tavba tavbadan keyin yaxshi amallarni qilishlik bilan sobit bo'ladi. Agar shunday qilsalar, Alloh taolo gunohkor bandaning gunohlarini mag'firat qilib o'z rahmatiga oladi. Kimki gunohlarni tark etmasa, uning iymoni zaiflashib boraveradi. Go'yoki
zararli oziqlar insonning ruhiga, jismiga ta'sir o'tkazganidek, gunohlarni tark etmaslik ham insonning iymoniga ta'sir o'tkazmasdan qolmaydi. Umr insonga yaratgan zot tomonidan berilgan omonatdir. Kimki uni halol va pok tarzda o'tkazmas ekan, demakki ushbu omonatga xiyonat qilayotgan bo'ladi. Magarki shunday bo'ladigan bo'lsa, darhol tavbaga shoshilib, ezgulikka yuzlanmoq lozimdir. Faqat bu umr o'z poyoniga yetmay, unga ulgurmoq darkordir. Muqaddas kitobimizning tavba haqida kelgan ko'plab oyatlardan anglashiladiki, Alloh taolo o'zining tavbalarini ko'plab qabul qilguvchi, rahmli zot ekanligini eslatib, bandalarini umidvor bo'lishga undaydi. To imkonimiz bor ekan, tavba eshiklari ochiq bo'lgan g'animat fursatda ezguliklarga yuzlanaylik. Qilgan xatolardan ibratli xulosalar chiqargan holda yaxshi amallarni qilaylik. Zero tavba qilguvchi kishi Alloh taoloning eng suyukli bandasidir. Alloh taolo Furqon surasining 70-chi oyatida shunday marhamat qiladi. Astaizu billah illa man taba va amana va amila solihan fa ulaika yubaddilullohu sayiatihim hasanat va kana Alloh g'afurur rahim. Magar kim tavba qilsa, iymon keltirib solih amal qiladigan bo'lsa, bas Alloh ana o'shalarning yomonliklarini yaxshilikka almashtirur. Alloh taolo mag'firatli va rahimli bo'lgan zotdir. Ushbu oyat karimadan anglashiladiki, hayoti davomida bilib-bilmay xatoga qo'l urgan inson darhol tavbaga shoshilib, solih amallarni qilmoqligi lozim. Negaki gunohlar bu dunyoda qashshoqlik, xastalik va turli ofatlarga sabab bo'lish haqida xabarlar ko'p. Ammo musulmon insonga gunohdan qaytishlikning o'zi kifoya qilmaydi. Gunohdan qaytishlik bilan birga yaxshi amallarni qilmoqligi lozimdir. Shuning uchun yaxshilik qilish tavbaning qabul bo'lish shartlariga qo'shilmoqda. Turli sabablar bilan yo'ldan adashgan inson qilgan ishidan pushaymon bo'lib nadomat chekishi va bu yo'lga qaytib kirmaslikka ahd qilib, ezgulikning etagidan tutishi uning haqiqiy tavba qilganidan dalolatdir. Nasuh tavbasi kishining ko'z yoshlarini oqizishi, gunohga qarshi tura oladigan qalbga ega bo'lishi demakdir. Anas ibn Molik. Xalqimiz ilm, ma'rifat, odob, axloq durdonalar bilan birga o'zining asriy an'analariga, qadriyatlariga ega. Xususan tavba qilish, kechirimli bo'lish kabi qadriyatlar ham bugungi kunda dolzarb ahamiyat kasb etadi. Xalqimizda bu borada andishani otini qo'rqoq qo'ymang, ya'ni andishali bo'lish, kattalarga tik boqmaslik yoki biron bir ayb ish qilib qo'ysa pushaymon bo'lish, tavba qilish kabi odob, axloq namunalari qadriyat darajasiga singib ketgan. Kechirimli bo'lish kabi fazilatni yoshlarimizga yuqtirishimiz kerak. Hozirgi kunda mana yoshlarimiz 3-4 so'm pul topib, tijorat qilib, tayyiga mashina, uy joy qilib, kibrga berilib ketyapti. Bu uzoqqa bormaydi, chunki xalqimizda bu dunyo qaytar dunyo deydi. Hozirgi kunda mana qariyalarimiz aytadi, 40 yilda emas, 40 kunda qaytyapti deydi. Shuning uchun mana shu fazilatni yoshlarimizga singdirsak, mana shunda jamiyatimizda illatlarni isloh qilishga hissa qo'shgan bo'lamiz. Chunki hozir ko'p narsa mana shu kibrdan, g'ururlanishlikdan, nega men gapirishim kerak ekan, nega men birinchi boshlayman, nega men kechiraman yoki nega men birinchi borishim kerak degan narsadan mana shu g'urur, kibr kabi illatlar kelib chiqyapti. Keling, mana shu yerda biz andishali xalqmiz. Bizning xalqimizda andishani oti qo'rqoq emas degan maqol bor. Mana shu tuyg'uni, mana shu fazilatni yoshlarimizga singdira olsak, jamiyatimizdagi ko'p narsalarni, illatlarni oldini olgan bo'lamiz. Insonlar o'rtasida mehr, oqibat, bag'ri kenglik, xayr-saxovat kabi asriy an'analarimizni tiklagan bo'lamiz. O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi huzuridagi manbalar xazinasi bo'limida saqlanayotgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamiga mansub Hadis va hayot turkmining 35-chi juzi dinimizning eng go'zal, eng nozik jihatlariga Alloh taoloning zikriga, u zotga duo qilish, gunohlarga istig'for aytish va ulardan
tavba qilishga bag'ishlangan. Ushbu kitobni o'qigan kitobxon zikr, duo, istig'for va tavbaning mohiyati, hikmatlari, odoblari hamda tartib-qoidalardan xabardor bo'lish bilan birga istig'forning foydalari juda ko'p ekani, tavbaning haqiqati nimadan iboratligidan ham voqif bo'ladi. Albatta, zikr, duo, istig'for va tavba har bir mu'min musulmon uchun har onda zarurdir. Negaki, xato qilish, adashish bandaga xos tabiat bo'lib, undan qochib qutulishning iloji yo'qdir. Dar haqiqat, banda borki gunohdan xoli emas. Muhimi, sodir etilgan xatoni tan olish, uni o'z vaqtida tuzatishdir. Bu ish esa faqat tavba bilangina amalga oshadi. Fazilatli shayx hazratlarining zikr, duo, istig'for va tavbaga bag'ishlangan ushbu kitobida ham tavba xususida kelgan oyat va hadislar sharhi, tavba va uning fazli, tavbaning vaqti, tavba qissalari, tavba haqida ahli haqiqat kavillardan keltirilgan namunalar o'rin olgan. Ulamolar istilohida gunohdan aynan uning gunoh bo'lgani uchun zararli narsa degan o'y bilan emas, balki unga yana qaytmaslikka azmu qaror qilgan holda uzilib chiqishga tavba deyiladi. Banda balog'atga yetganidan boshlab sodir etgan ma'siyatlarni ham taftish qilib aniqlaydi. Mazkur ma'siyatlardan o'zi bilan Alloh taoloning o'rtasidagi ishlarga tavba qilib nadomat chekadi hamda istig'for aytadi. Keyin gunohlarining miqdoriga nazar soladi. Ulardan har biri uchun munosib yaxshi amal qilishga o'tadi. Kafforat o'rniga o'tuvchi xasonatlar, yaxshiliklar dil, til va badan bilan ado etiladi. Bunda til bilan tazarruda bo'lish, o'zini toza tutish, til bilan zulmni e'tirof qilib istig'for aytish, a'zolar bilan sadaqa va turli to'at ibodatlar qilish zarur. Zikr, duolar, istig'for va tavba kitobidan o'rin olgan ushbu jumlalar tavba haqida kelgan oyatlar sharhi, ibratli qissa va rivoyatlar kitobxonning tavba haqidagi bilimlarini kengaytirib, solih amallar qilishga, bilib-bilmay yo'l qo'ygan xatolarga tavba qilishga undaydi. Tavbaning 3 ma'nosi bor. Birinchisi nadomat. Ikkinchisi Alloh qaytargan narsaga qaytishni tark etishga azmu qaror qilish. Uchinchisi zulmlarni ado etishga shoshilish. Junayd Bag'dodiy. Zunnun Misri aytadilar. Odam bolasining har bir a'zosi uchun tavba zarurdir. Qalbning tavbasi Alloh man qilgan narsalarni niyat qilishni tark qilishdir. Ikki ko'zning tavbasi Alloh harom qilgan narsalarga qarashdan tiyilishdir. Ikki qo'lning tavbasi man qilingan narsalarni ushlashni tark etishdir. Ikki oyoqning tavbasi behuda narsalar bor joyga borishni tark qilishdir. Quloqning tavbasi botildan tiyilish bo'lsa, farjning tavbasi fahsh ishlardan qaytishdir. Ulamolar har bir gunoh uchun tavba qilish vojibdir deganlar. Albatta, tavba solihlar yo'lining boshlanishi, adashganlarning tuzalish kalitidir. Tavba tufayli ko'plab kishilar najot topganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimning Shuora surasi 25-oyatida
onun özgine tavbalarını kabul kılır, günahlarını af itir ve nima qilayotganingizni bilur degan. Ya'ni Alloh taoloning o'zigina bandalarining tavbalarini qabul qiladi. Tavbalarini qabul qiluvchi undan o'zga hech bir zot yo'q. Shuningdek, Alloh taoloning yolg'iz o'zigina bandalarining gunohlarini af etadi. Gunohlarini af qiladigan undan o'zga hech bir zot yo'q. Vaqtimiz, fursatimiz borida tavba eshiklari ochiqligida tavba qilishga shoshilaylik. Shu bilan Ziyo Media markazining e'tiqod mustahkamligi yo'lida rukni ostidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz yuzasidan siz azizlarning fikr-mulohazalaringizni kutib qolamiz. Biz bilan telefon raqamimiz, ijtimoiy tarmoqlardagi elektron va pochta manzilimiz orqali bog'lanishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.